Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Turay Ulug'bek, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Buxoro filiali, suv xo'jaligi va meliorasiya kafedrasi o'qituvchisiman. Bugun biz sizlar bilan gidromelioratif tizimlardan foydalanish fanidan, gidromelioratif tizimlarda suv isrofgarchiligi sabablari va salbiy tomonlari ma'ruza mashg'ulotini birgalikda o'rganamiz. Demak, bu ma'ruza mashg'uloti o'rganish davomida biz quyidagi rejalardan foydalanamiz. Birinchi rejamiz suv isrofgarchiligining ko'rinishlari va tabiati. Ikkinchi rejamiz suv isrofgarchiligining turlari. Uchinchi rejamiz suv isrofgarchiligini aniqlash usullari. To'rtinchi rejamiz sug'orish tarmoqlarining foydali koeffitsiyentini aniqlash usullari. Suvdan foydalanish rejasini amalga oshirishda suv taqsimotidagi suv isrofgarchiligi qiymatlarini bilish juda zarurdir. Sug'orish tizimlaridagi suv isrof qiymatini uning turiga qarab turli uslublar yordamida aniqlanadi. Birinchi uslub tizimni alohida qismlari va butun uzunligi bo'yicha muvozanat hisoblariga asoslangan usul. Bu usulda tizimdagi barcha suv tugunlari aniq o'lchaydigan suv o'lchash asbob yoki qurilma yoki jihozlar bilan jihozlangan bo'lishi va ulardan o'tadigan suv sarf miqdorlari aniq bo'lishi shart. Bunda isrof suv sarf miqdori quyidagi muvozanat tenglamasidan aniqlanadi. Ya'ni mana bu yerda ko'rib turganingizdek, mana shu formula yordamida aniqlanadi. Bu yerda Q kabi Q O E X tizimning quloq boshi, quloq boshi va quloq oxiri dagi suv sarf miqdori. Y, Q, T suv tugunlaridagi suvni tarqatilgan miqdor yig'indisi. Sug'orish tarmoqlari suv isrofgarchiligiga misollar. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, haddan tashqari ko'p suv berib qo'yilgan. Mana 2 kun, 3 kun mobaynida suv mana shunday ustida qalqib qoladi. Bu degani o'sha suv isrofgarchiligining yaqqol misoli. Y, sug'orish tarmoqlarida ham mana ko'rib turganingizdek, sug'orish tarmoqlari holati juda eskirgan, ta'mir talab bo'lib qolgan joylarda xuddi mana shunday suv tarmoqlarida isrofgarchilik yuzaga keladi. Bular ko'payib juda katta qiymatni tashkil qiladi. Mana bu yerda ham ko'rib turganingizdek, mana o'sha latoklarni yoniga mol bog'lash yoki ehtiyotsizlik, texnikani ehtiyotsizlikdan boshqarish natijasida latoklarga shikast yetishi mumkin. Bunday hollarda mana behudaga suvni isrof bo'lishiga olib keladi. Mana bu yerda ham ko'rib turishingiz mumkin. Mana suv tejuvchi inshootlarni holatini mana sinib nima bo'lib qolgan, bu tashlama suvga suvni tashlamaga ketishiga sababchi bo'lib qoladi. Doimiy ravishda o'sha bu mana ariq oxirida suv dimlab qo'yilishi kerak. Demak, mana shu yerda mana suv to'g'ridan to'g'ri mana bu zovurga tushib ketishini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda ham mana latokni holati mana bu tomonida latok yo'q mana ko'rib turganingizdek. Mana shu yerdan boshlangan, lekin buni ham holati juda qoniqarsiz holatda. Suv o'lchashda reka qo'yilgan, lekin suv o'lchash inshootlari noqulay texnik holatda joylashgan. Ikkinchi uslub suv isrofi solishtirma qiymatini aniqlashga asoslangan usul empirik bog'lanishlar usuli. Bunda sug'orish tizimini xarakterli qismlarida ma'lum uzunliklar belgilab olinadi. Bu uzunlik qiymati katta kanallarda kamida 10 km, kichikroq kanallarda 3-4 km, shoh ariqlarda 0,8-1 km'dan kam bo'lmasligi kerak. Belgilangan kanal qismlarida uning solishtirma suv isrof qiymati aniqlanadi. Har 1 km uzunlikka foiz hisobida aniqlanadi. Bu qiymatlar maxsus logaritmik grafiklarga tushirilib, hisobiy qiymatlar aniqlanadi. Bunda suv isrof qiymati quyidagi tenglikdan aniqlanadi va mana bu formula yordamida aniqlanadi. Bu yerda quyu, quka hisobiy qismining yuqori va quyi qismlardagi suv sarf qiymati
YKT sobiq qismda tarmoqlangan suv sarf yig'indisi. QI teng GX G ko'paytirilgan QU 1 taqsim 100 formuladan solishtirma suv isrof qiymatini aniqlanadi. Hisoblar har bir sobiq qismdagi hosil bo'lgan har bir suv sarf qiymati uchun kamida 3 marotaba aniqlanadi. Demak, mana bu formulalarni qaytadan o'qiyman. QI barobar G ko'paytirilgan QU ko'paytirilgan 1 taqsim 100 formuladan solishtirma isrof qiymati aniqlanadi. Qanchalik tajriba natijalari ko'p bo'lsa, o'zlashtirilgan qiymatni va solishtirma suv isrof formulasidagi A va kichkina M ko'rsatkichlari qiymatini aniqlash imkoni ortadi. Demak, GX teng A taqsim QM, ya'ni foizda 1 kilometr gektar. A ko'rsatkich grafigidan Q teng 1 metr kub taqsim sekund bo'lganda qabul qilinib, so'ng logarifmlash natijasida kichkina M ko'rsatkichi aniqlanadi. Kanallarni texnik holatiga ko'ra turli guruhdagi kanallar uchun solishtirma suv isrof qiymati turlicha bo'ladi. Kanalda suv sarfi o'zgarmas bo'lganda bu qiymat kichik bo'ladi. Har bir sug'orish tarmog'ini alohida ko'rinishdagi foydalanish koeffitsiyenti qiymati mana shu formuladan aniqlanadi. Bu kanallarning boshidagi suv sarfi Q brutto teng Q netto taqsim etta ko'rinishda aniqlanadi. Uchinchi usul. Suv isrofini oxirgi butunlay bir kanaldan suv harakatsiz turganda aniqlashga asoslangandir. Bu uslubda tanlangan kanal qismining uzunligi bir necha 10 metrdan kam bo'lmasligi va kanal o'zani tuprog'ini mexanik tarkibi unga loyqa cho'kish, suzot suvlarini joylashgan chuqurligi, kanal dambalarining holati, tizim kanallarnikiga o'xshash bo'lishi shart. Qoplamasiz kanallardagi erkin sizilish quyidagi bog'liqliklardan aniqlanadi. A. Poligonal va parabola shaklidagi kanallar. Mana pastda formulasi berilgan. Demak, keyingisi. Har bir sug'orish tarmog'iga suv isrofi unda o'rnatilgan ish tartibiga asosan aniqlanadi. Suv isrofini muvozanat hisoblari har bir kanal, nov va quvurni butun uzunasi bo'ylab ular to'liq suv o'lchash qurilmalari bilan jihozlanganda va suv o'lchash aniqligi 5% plus minusdan oshmagan taqdirda amalga oshiriladi. Suv isrofi muvozanat hisoblari yordamida sug'orish tizimidagi suv isrof qiymatini tizimdan foydalanish yillardagi o'zgarishini trapetsiya shaklidagi kanallar uchun B taqsim H kichik 4 da demak QS 0,10 mingdan 116 K. Bunda keyingi variant B H katta 4 da. Demak mana shu formuladan aniqlanadi. Qoplangan kanallardan sizilishlar isrofi 1 kilometrga metr kub taqsim sekundda hisoblashni kanal tubi va yon qiyaliklari bir xil qalinlikdagi qoplama bilan qoplanganda erkin sizilishda quyidagi formuladan aniqlash tavsiya etiladi. Mana bu yerdagi formuladan foydalanish tavsiya etiladi. Demak bu yerda KTBHM nimaligi va birliklari aytib o'tilgan. Yuqorida qayd etib o'tganimizdek, suv isrofgarchiligi sizilishga texnik sabablarga ko'ra va suv yuzasidan parlanishga farqlanadi. Qishloq xo'jalik ekinlarini sug'orish jarayonida sug'orish texnikasining turiga qarab parlanish va faol qatlam ostiga sizilishga isrof bo'ladi. Yomg'irlatib sug'orishda parchalanishga sug'orishga berilgan suvni 10-15% yer ustidan sug'orishda esa faol qatlam ostiga sizilishga 10-50% suv isrof bo'lishligi qayd etilgan. Shuning uchun ham sug'orish me'yorlarini belgilashda netto va brutto me'yorlari farqlanadi. Netto sug'orish me'yori ekinni talabidan kelib chiqqan holda M netto teng 100 N ko'paytirilgan A metr kub taqsim gektar aniqlansa, brutto me'yor sug'orish suvining isrofini hisobga olgan holda quyidagi formula bilan aniqlanadi. Bu yerda berilgan birliklar mana bu yerda aytib tushuntirish berib o'tilgan. Sug'orishda suv isrofi kam bo'lishiga erishish uchun yuqorida qayd etilgan suvdan foydalanish rejasini amalga oshirish shartlariga to'liq rioya etish shart.
sug'orish tizimida yoki uning qismlarida suv isrofini hisobga olishda uning foydalanish koeffitsiyenti qiymatini quyidagi bog'liqlikdan aniqlash mumkin. Va mana bu yerda mana shu bog'liqlikdan aniqlashimiz mumkin. Bu yerda har bitta birlik tushuntirish berilgan va birliklari bilan keltirilgan. Sug'orish tizimining foydalanish koeffitsiyenti suv manbasidan olingan suvning qancha qismi sug'orish dalasiga yetkazilganligi va undan sug'orishda foydalanilganligini ko'rsatadi. Sug'orish tizimining foydalanish koeffitsiyenti suv manbasidan olingan suvni qancha qismi sug'orish dalasiga yetkazilganligi va undan sug'orishda foydalanilganligini ko'rsatadi. Bu ko'rsatkich quyidagi bog'liqlikdan aniqlanishi tavsiya etiladi. Va mana bu yerda mana bog'liqlik ko'rsatilgan, pastda mana shularni tavsif berilgan. Har bir sug'orish kanalining foydalanish koeffitsiyenti quyidagi bog'liqlikdan aniqlanadi. Mana formulasi. Demak, bu yerda birliklari va tavsif berilgan. 4-uncu usul o'xshatishlik, qiyoslash usuli. Tabiiy bir xil shart-sharoitlarda bir-biriga ko'p jihatlardan geometrik o'lchamlari, tuproq meliorativ vositalari va hokazolar bo'yicha o'xshash sug'orish tarmoqlari yoki uning qismlarini birida aniqlangan suv isrof qiymati ikkinchisi birida qo'llash. Demak, biz mana usullarni ham ko'rib tugatdik. Bu ma'ruza mashg'ulot davomida mana shu adabiyotlar ro'yxatidan foydalanildi. Sizlarga ham mana shu adabiyot ro'yxatidan foydalanib bugungi tushunchalar bilim va ko'nikmalaringizni yanada mustahkamlaysiz degan umiddaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.